Bugün Oliy Majlis Qonunchilik palatasida navbatdagi yalpi majlis bo'lib o'tdi. Unda muhokama qilingan muhim masalalar haqida hamkasbimiz Muxlisa Zoyidjonova so'z yuritmoqchi. 14-noyabr soat 11 deputatlar o'z o'rindiqlarini egallashni boshlashdi. Hamoz joyinigiligidan so'ng Oliy Majlis Qonunchilik palatasining majlisi o'z ishini boshladi. Yalpi majlisda 6 ta masala ko'rildi. Ularning ichida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etish borasida amalga oshirilayotgan ishlar holati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining parlament so'roviga yetarli javob bermagani bois deputatlar bosh vazir o'rinbosari Ochilboy Ramatovning ma'lumotlarini qabul qilmadi. Bosh vazir o'rinbosariga ushbu masalaga bo'yicha qo'yilgan savollarga to'liq javob berish to'g'risida qaror qabul qilish taklifi berildi. Demak, shundan kelib chiqib, joriy yilning 1-dekabriga qadar bosh vazirning o'rinbosariga qo'shimcha javob berish to'g'risida band kiritilmoqda. Hammaning e'tiborini tortgan hamda deputatlarning tinimsiz muhokamalariga esa Sog'liq saqlash vaziri Amroli Inoyatovning ma'ruzasi sabab bo'ldi. Chunki 6 ta masalaning ichida deputatlar Sog'liq saqlash vazirining mamlakatimizda aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatishning holati va istiqboli to'g'risidagi axborotini kutishgan edim. Ayni damda Surxondaryoda xizmat safarida bo'lgan vazir Zoom orqali ma'ruza qildi. Unda sog'liqni saqlash tizimi xodimlariga barcha mukofot va rag'batlantiruvchi mablag'lar to'lab berilgani, birlamchi tizimdagi moddiy texnik bazani mustahkamlash bo'yicha qilinayotgan ishlar bilan birga yangi rejalar ham tinglandi. Belarusiya tajribasi, onalar o'limi 0, go'daklar o'limi ham keskin kamligi uchun aynan mana shu Belarusiya bilan hamkorlikni keng ko'lamli yo'lga qo'yish va 24-yilda onalar o'limini keskin mamlakatda kamaytirish bo'yicha aniq vazifalarni demak oldimizga belgilab oldik. Shundan so'ng vazir deputatlarning qo'shtirnoq ichida savolli yomg'iri ostida qoldim. Deputat Doniyor Xaniyev esa Dokbir Max ishidan vazirlik chiqargan xulosani so'radim. Sizga endi bir va'da bera olasizlar, mana shunaqa qo'pol xato qayta takrorlanmasligiga. Pastda mana shunaqa qo'pol bo'ladigan bo'lsa, uni yuqoriga yetkazmoqchi bo'lgan tibbiyot xodimini jazolanmaslikka va o'z vaqtida o'sha ma'lumot sizning stolingizga o'z vaqtida yetib kelib, o'z vaqtida chora ko'rib boshqa bir farz bolalar, boshqa oilalar farzandlar hayotini saqlab qolishga hamma choralarni ko'rishga bir va'da berasizlarmi? Xulosa chiqardilaringmi? Lekin bitta mana shu holat bo'yicha biz juda qattiq xulosa qilganmiz. Shaxsan men o'shanda birinchi vazir o'rinbosari sifatida men ham kecha eshitganman, bu meni ham xatom, katta xatom bo'ladi. Birgalikda bu yog'i bitta ham bunaqa holatga yo'l qo'yishga haqqimiz yo'q. Haqqimiz yo'q. Men shuni alohida aytib o'tmoqchiman va tan olib aytaman, bu hammasi bizani kech bilganimiz va bizning xatomiz ekanligi va takrorlanmasligini alohida aytib o'tmoqchiman. Rahmat. Rahmat. Savol-javob va muhokamalarga boy bo'lgan parlament eshituvida deputatlar har bir mahallada xonadon bay ishlaydigan tibbiyot brigadalari faoliyatini yanada jonlantirish, aholiga sifatli tibbiy yordamni kengaytirishga qaratilgan bir qator taklif va tavsiyalarni ham berishdi. Muxlisa Zoyidjonova, Shaniyor Mavutov, Husniddin Ibragimov ovozli informatsion dastur uchun.